Bu tabiatan samimiy va ochiq ko'ngil inson 1978-yil 6-avgustda tavallud topgan. Yoshligidan nihoyatda uyaljang qiz bo'lishiga qaramay, maktab tadbirlarida doim faol qatnashgan. Bo'sh vaqti bo'ldi deguncha televizor qarshisiga o'tirib, teleboshlovchilarning ko'rsatuv olib borish mahoratlarini kuzatib borar edi. Ota-onasi san'atkor bo'lganligi bois, so'zlarni to'g'ri talaffuz qilish, teran fikrlash, kitob o'qib, so'z boyligini oshirishga uyda ham katta e'tibor qaratilgan. Yoshlikdan ijodkor inson bo'lishga qat'iy qaror qabul qilgan bu tirishqoq qiz 1996-yil Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent Davlat San'at institutining teatrshunoslik bo'limiga o'qishga kiradi. San'at olamida o'zini izlay boshlab, 1997-yil O'zbekiston televideniyasida o'tkazilgan yosh suxandonlar tanlovida muvaffaqiyatli qatnashib, 200 ta ishtirokchi ichidan saralab olinadi va televideniya bilan hayotini bog'laydi. Dastavval ko'rsatuvlar tartibini o'qib, keyinchalik axborot dasturlarini olib borishga ham muvaffaq bo'ladi. Har tomonlama mukammallikka intilgan bu ijodkor 2001-yil O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetiga magistraturaga o'qishga kiradi. O'qishni tamomlab, xorijda media mahsulotlar tayyorlash bo'yicha tajriba ham oshirib qaytgan. Suxandonlik faoliyati bilan elga tanilgan bu serqirra ijodkor nafaqat informatsion ko'rsatuvlarni, balki davlat tadbirlari, konsert dasturlarini ham mohirona olib boradi. 2010-yilda yilning eng faol suxandoni deb e'tirof etilgan. Shu bilan birga yoqimli ovoz sohibi dublyaj ishlarida ham faol qatnashib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni iste'dodli suxandon, jurnalist, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Dildora Rustamova. Dildora xon, avvalambor ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizdan bag'oyat mamnunmiz. Rahmat. Sizning go'zal chehrangiz, yoqimli ovozingiz, kelishgan qad-qomatingiz hech kimni befarq qoldirmasa kerak deb o'ylayman. Yo'q, rahmat. Lekin aniq bilamanki, buning zaminida juda katta mehnat yotibdi, chunki yosh o'tgan sayin go'zallikni saqlab qolish oson emas, to'g'rimi? Bunga qanday erishyapsiz? Alohida bir parvarish bilan hech qachon shug'ullanmaganman. Har doimki o'zimmi ishim. Shunchaki jismoniy mehnat menda ko'proq. Balki shu narsa yordam berar o'zimni o'sha formada ushlab turishga deymizmi? Har kuni yuguraman, yugurish bilan shug'ullanaman. Baribir sport hayotimizni bir ajralmas bo'lagi degan iborani juda ko'p ishlatamiz. Juda ko'p ko'rsatuvlarda men o'zim shu narsani gapirganman. Amal qilmasdim ilgari, hozir albatta bunga amal qilaman. Qiziq, yoshlikda ham yoqimtoy qiz edingizmi? Shunaqa bo'lsa kerak. So'rayotganligimning sababi, go'zallik ham bir sinov deb aytishadi. Ba'zan o'ziga o'ta mahliyo bo'lgan insonlarda rivojlanishga ishtiyoq sustroq bo'lar ekan. Aksincha, u qadar xushro'y bo'lmagan insonlarda rivojlanishga intilish yuqori ekan. Shu narsaga hech e'tibor berganmisiz? E'tibor berganman. Hozir siz o'sha bolaligingizda ham yoqimtoy bo'lganmisiz deb va oxirgi so'zlaringizni aytib boshlaganingizda maktab davrim esimga tushib ketdi. Yoqimtoy bo'lganman shekilli, bir sinfdosh qizimiz bo'lardi. Dildor, bilasanmi? Mana sen hozir chiroylisan, lekin ertaga katta qiz bo'lganingdan keyin xunuk bo'lib ketasan. Mana men bu qizimiz, bu hozir xunuk, lekin katta bo'lganidan keyin chiroyli bo'lib ketadi, chunki kichkinaligida chiroyli bo'lganda katta bo'lganda xunuk bo'ladi. Men uni eshitib juda ham xafa bo'lib ketganman. Ancha payt shu narsa ko'nglimdan chiqmay yurgan. Nahotki shunaqa bo'lsa, chunki hamma qiz bola chiroyli, maftunkor bo'lish xohlaydi, ayniqsa bolalikda o'sha ertaklarni o'qib, shunga o'xshashni bab har bir qiz orzu qilib yuradi-ku. Menda ham shunaqa bo'lgandir, keyin ancha paytgacha xafa bo'lib yurganman, keyin sekin-astalik bilan bu narsa esimdan chiqib ketgan. Hozir endi eslab kulib qo'ydim. Baribir nima deydi bu bolalikdagi qizlar o'rtasida bo'ladigan bir xayrlik deymizmi, boshqa deymizmi? Lekin ko'z tegmasin, sizda go'zallik ham, shijoat ham mujassamlangan. Rahmat. Rahmat.
Samarqand institutini tamomlab, magistraturani O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetida davom ettirgansiz va aynan o'sha yerda siz bilan ilk bor tanishganmiz. Siz o'sha payt suxandonlik faoliyatingizni davom ettirib, dublyajda ham ishlashni boshlagan edingiz. Jurnalistikaga ehtiyoj birdaniga qayerdan paydo bo'ldi? Jurnalistikaga qiziqishim bolalikdan bo'lib kelgan. Shu san'at institutiga borishimga sabab ham aynan shu bo'lgan. Ya'ni shu telejurnalistika sohasiga qiziqishim. Bo'lmasa nima uchun san'at institutiga kirdingiz? Bilmadim, endi dadam rahmatlik shu institutga olib bordilar. Bizda teatrshunoslik fakulteti bor va shu bilan birgalikda san'at jurnalistikasi fakulteti ham bor. Ikkovidan biriga topshirasan, chunki shu sohalarda ham ishlab, telejurnalistika bilan shug'ullansang bo'ladi dedilar shu paytda maktab bitirgan paytlarim. Xo'p bo'ladi deb birga bordik. O'sha yili san'at jurnalistikasi emas, teatr shunoslik fakultetiga talabalar qabul qilinayotgan ekan. Hujjatlarimni topshirdim. Baribir shu xalqaro jurnalistika ko'proq o'ziga tortardi. Ham ishga kirganimni bir yildan so'ng axborot informatsion dasturida boshlovchi bo'lib ishlashni boshladim. Axir siz o'sha payt tajribali televiziyaning xodimi edingiz. Kerak bo'lsa, ba'zan tajribasi bo'lmagan kursdoshlarimizga ham mahorat darsi o'ta berishingiz mumkin edi-ku. Hujjatda jurnalistika jurnalist deb yozilmagan edi. Shuning uchun ham magistraturada o'qish ehtiyoji albatta paydo bo'ldi. Allohga bu yerda shukrlar aytamanki, o'qishga qabul qilindim. Sizdek iste'dodli kursdoshlar bilan birga o'qish baxtiga muyassar bo'ldim. Meni yana bundan keyingi rejalarim ham bor edi. Bejiz topshirmaganim xalqaro jurnalistikaga men 2001-yilda UNESCO yordamida o'sha O'zbekistondagi milliy komissiyasi a'zolari yordamida Koika'ning telejurnalistlar o'qiydigan o'quv kursida bir oylik amaliyotni o'tab kelgandim Koreyada. UNESCO'dagi o'quv kurslari chet eldagi ishlar bilan tanishganimda jurnalistlar malakasini oshirish universitetiga hujjat topshirish mumkinligini bilib qoldim. Faqat bu universitetga 25 yoshdan qabul qilishardi. Men hisoblab chiqdim. 23 yoshimda xalqaro jurnalistikani tamom 23 yoshimda o'qishga kiryapman xalqaro jurnalistikaga va 25 yoshimda tamomlar ekanman va birdaniga u yoqqa hujjatlarimni jo'natishga tayyorlab qo'ydim, lekin hamma narsa biz rejalashtirganimizdek bo'lmas ekan. Axborot dasturini xorijdagi korrespondenti bo'lishni xohlagandim. Bu meni orzuyim edi. Shu sababli rejalarim shunga yo'naltirilgan edi. Lekin shu aytganimdek, biz xohlaymiz, niyat qilamiz, lekin o'zini amalga oshiradigani bor. Shuning uchun turmushga berishdi. Farzandli bo'ldim. Magistraturani tugatdim va shu bilan hamma orzular orzuligicha qolib ketdi. Jurnalist bo'lganligim sababli chet el telekanallarining ishlash uslublarini, ko'rsatuvga yondashish mahoratlarini kuzataman, tahlil qilaman. Ba'zan oddiy tomoshabin e'tibor bermaydigan nuanslargacha ahamiyat beraman. Siz ham ish faoliyatingizdan kelib chiqqan holda shunday kuzatuvlar qilasizmi? Balki yoqtirgan boshlovchingiz bordir. Albatta kuzataman, kuzatib boraman. Imkoniyatim doirasida kuzatishga harakat qilaman. Ilgari to'g'ri bu imkoniyat menda ko'proq edi. Hozir yil sayin kamayib boryapti, chunki ish grafikim nihoyatda tig'iz bo'lganligi sababli ko'proq Vesti 24 kanalini kuzatib boraman va Rossiya 1 kanalini kuzatib boraman. U yerdagi boshlovchilarni o'sha axborot yetkazib berish uslublariga, studiyada o'zini olib borishi, matnni qanday yozilganligi, o'sha informatsiyani qaysi uslubda yetkazib berayotgani. Yoqtirgan boshlovchingiz bormi? Bor. Mariya Setel juda ham yoqadi, Tatyana Stalerova yoqadi. Lekin sizda juda yaxshi imkoniyat bo'lgan, ba'zi bir xorij telekanallarining ishlash uslublarini bevosita o'sha mamlakatning o'zida kuzatib, tahlil qilib, o'rganib kelishga. Misol uchun Koreyani eslasak, nima bir qarashda hayratga soldi sizni? Koreyada butunlay boshqa bir o'lka, hamma narsasi biznikidan tubdan farq qiladi. Men albatta borganimga ancha yil bo'ldi, 2001-yilda borgandim. 10 yil avvalda yurardi bizdan.
o'sha paytda texnika jihatidan ham ko'rsatuvlar, tayyorlanish jihatidan ham bizni ham o'zimizga yarasha yutuqlarimiz bor, ularni o'ziga yarasha yutuqlari bor. Edi o'sha paytda ham solishtirganimda. Juda ham erkin. Biz ko'proq ularni yangiliklar tayyorlash jarayonini kuzatmadik-da, biz o'shanda borganimizda bizga koreys seriallarini tayyorlanish jarayonlarini ko'rsatishgan. Qanday pavilyonlarda suratga olinadi, keyin ularda shu tarixiy seriallar ko'proq suratga olingani uchun o'sha chiroyli manzarali hududlarga kichkina qishloqlarni o'zlari bunyod qilib qo'yishar ekan. Dekoratsiyalardan foydalanishmaydi, shuning uchun tabiiy o'sha tayyor qishloqlar, shaharchalar qurib qo'yilar ekan. Shundan syomka jarayonlarida foydalanishar ekan bir nechta tarixiy seriallarida. Shunda bir yangi kamera chiqqanida shu paytda hozir nomi esimda qolmadi. Kichkinagina kamera, shu kamerada foydalanishni o'rgatishgan va biz hammamiz mini hujjatli film tayyorlagandik shunda. 2 minutlik. Koreyaga 18 davlatdan telemutaxassis kelishgan, lekin shu 18tasidan bittagina Oman davlatidan kelgan inson rejissyorida, qolgan hammamiz 5ta muxbir bo'lsa, qolgan hammasi informatsion dastur boshlovchilar, lekin nimagadir bizani programmamiz bunaqasiga yo'naltirilgan edi. Shoularda qatnashganmiz, tomoshabin sifatida ishtirok etganmiz. E'tibor bergan jihatim negadir shaharni o'zida ham, telestudiyalarida ham, tomoshabinlar orasida ham, boshlovchilar orasida ham yoshi katta insonlarni uchratmaganmiz. Nega bunday deb qiziqib so'raganimda, bizda yosh katta insonlar yo'q, bizda hamma mana shunaqa yosh ko'rinadi deb kulib javob berishgan. Lekin haqiqatda ham bu meni juda ajablantirgan va o'zim istagan o'sha to'g'ri javobni ola olmaganman albatta. Lekin haligacha hozir eslab sizga gapirib beryapman, haligacha o'zim hayratlanamanki, ko'rmaganman. Boshlovchilar hammasi yosh. Endi albatta ular juda ham yosh ko'rinishadi. Yosh 40 ga borgan bo'lsa ham 20 yoshlik bo'lib ham ko'rinishadi. 16-17 yoshdagidek ko'rinishda bo'lgan yigit-qizlar efirda boshlovchilik qilishadi. U qaysi janrdagi ko'rsatuv bo'lishidan qat'iy nazar. Tomoshabinlar ham xuddi kollej maktab o'quvchilari talabalariga o'xshaydi. Yorim tukjibe mannin, aju shivanan saida처럼 톡서면서도 아주 달콤한 매력이 있는 FX! Hammamizga ma'lumki, talk show'lar butun dunyoda telekanallarning reytingini ko'tarishga xizmat qiladi. Bizda bu masala biroz oqsagandek menga tuyuladi. Siz nima deb o'ylaysiz? Siz aynan talk show'lar tayyorlash bo'yicha xorijda tajriba oshirgansiz, to'g'rimi? 2006-yilda hali talk show'lar endi bizning o'sha milliy televideniyamizga kirib kelayotgan paytda bizni o'sha bir guruh ijodkorlarni televideniyamiz rahbariyati malaka oshirishimiz va o'rganib kelishimiz uchun Turkiyaning TRT kanaliga jo'natishgan. 12 kun mobaynida biz u yerda shu hamkasblarimiz ishlarini kuzatganmiz. Sizningcha bizning talk show'larga nima yetishmayapti? Ammo birgalikda harakat qilish kerak. Buning uchun dekoratsiyalarimiz o'z o'rnida chiroyli bo'lish kerak. Bizda ko'p dekoratsiyalar bir-birini takrorlaydigan bo'lib qolgan. Svet, yoritish masalasi meni nazarimda sal muammoroq. Chunki boshlovchini yoki o'sha tomoshabinlarni chiroyli kadrda ko'rinishi eng birinchi o'rinda shu chiroq ustalarining ishiga bog'liq. U men chiroyli kiyinib kelgan bo'lsin, eng qimmat turadigan shu ko'ylakni kiygan bo'lsin yoki bo'lmasa chiroyli soch turmagi qilgan bo'lsin yoki eng zo'r shu makiyaj bilan chiroyli ko'rinishga ega bo'lib kelgan bo'lishi mumkin, lekin chiroq yaxshi qo'yilmasa hammasi bekor. 18 yoshli qiz 30 yashar ayolga o'xshab ko'rinishi hech gap emas agar chiroq noto'g'ri qo'yilsa. Shuning uchun yoritish masalalarga ham e'tibor berish kerak. Hozirgacha ko'p talk show'larda ahamiyat unchalik berilmayapti. Asosiy e'tibor boshlovchiga beriladi, lekin bu yerda o'tirgan ekspertlarga chiroq noto'g'ri tushib qoladi, tomoshabinlarga. Lekin bizda imkoniyatlar bor.
Mesela medya markazda şu katta stüdyolarımız var. Tokşularını suratga olish uchun. Şu biz rahmatli ustozim Abdumlaki bilan birgalikda ko'p şu g'alla plani bajarilgan, rejasi bajarilgan paytda yoki paxta xirmoni uyilgan paytda ko'p tokshular borganmiz. Svetlar o'sha chiroqlar juda ham normal darajada qo'yilgan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizni hosil bayrami bilan chin dildan qutlaymiz. Sizning zahmatlaringiz, ba'zan tunni kunga ulab qilgan mehnatlaringiz tufayli joriy yilda yurtimizda g'alladan misli ko'rilmagan 7 million 611 ming tonna xirmon ko'tarildi. Dastavval ijod yo'lingizni boshida ko'rsatuvlar anonsini o'qigansiz, lekin orzuingiz axborot o'qish bo'lgan va bu uchun tinimsiz ovozingiz, diksiyangiz, talaffuzingiz ustida ishlab, hattoki uyda ham oyna yonida turib nimalarni takrorlar edingiz? Eng birinchi takrorlagan gaplarim bu assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar gapi bo'lgan. Chunki shu konkursga tayyorlangan paytimizda suxandonlik konkursiga tayyorlanganman. Bevosita gapirmoqchi bo'lgan gaplarimiz aynan shu so'zlar bilan boshlanganligi uchun har safar har bir oynani oldida to'xtab assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum bo'lsam. Kim oldimdan o'tib ketsa, buvimlarmi, rahmatli odamlar, oyimlar, va alaykum assalom deb o'tib ketishardi. Assalomu alaykum. Efirda axborot informatsion dasturi. Dastavval ko'rsatuvimizdan o'rin olgan xabar va lavhalarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtirib o'tamiz. Konkursdan o'tish uchun juda harakat qilganman. Bu men uchun bir hayot mamot masalasidek bo'lgan, chunki tabiatdan nihoyatda tortinchoq bo'lganligim uchun onam juda qattiq gapirganlar. Sendan hech qachon diktor chiqmaydi deb. Keyin chunki qani tayyorlanyapsan, nimalarni o'qib bermoqchisan, menga bir o'qib berchi desalar, onamga o'qib bera olmaganman, hattoki uyalganimdan. Keyin qattiq gapirganlar, sendan hech qachon diktor chiqmaydi, sen diktor bo'lmoqchimisan deb qattiq gapirganlardan keyin bu menga juda qattiq ta'sir qilgan va mana shu uyachaligim sababli orzuimga yetisha olmasligimni o'ylab qo'rqib ketganman va butun vujudim bilan harakat qilganman mana shuni yengib o'tishga, o'zimdagi tortinchoqlikni yengib o'tishga baribir qisman saqlanib qolgan. Fursatdan foydalanib sizdan iltimos qilmoqchi edik, ko'rsatuvimiz anonsini o'qib berishga. Matn ham tayyor, o'qib bersangiz kifoya. O'zim haqimda ekan-ku. O'zim haqimda o'qib bersam qanaqa bo'lar ekan? Juda yaxshi bo'ladi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni iste'dodli suxandon. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Kamina Dildora Rustamova. Birinchi marta ilk bor o'zim haqimda gapimni o'qishim. Siz bir intervyuingizda aytgan edingizki, ota-onam meni shifokor bo'lishimni juda istar edilar deb. Garchi o'zlari san'atkor bo'lgan bo'lsalardi, lekin shuni aytish kerak, mashhurlik borasida ota-onangizdan ham o'tib ketdingiz deb o'ylayman. Muvaffaqiyatlaringizga ularning munosabatlari qanday bo'lgan? Har bir ota-ona farzandining yutuqlaridan faqatgina xursand bo'ladi. Men ota-onam ham mana shunday ko'ngli toza, butun borlig'i vujudi bilan o'zini farzandlariga yaxshiliklarni istagan ota-ona, shuning uchun albatta xursand bo'lishgan, boshlari ko'kka yetib, garchi boshida xohlashmagan. Nega xohlashmagan? Buni o'zim mana o'sha paytda ham tushunib yetganman san'at sohasiga kirganimdan keyin, lekin ona bo'lganimdan keyin bu narsani ko'proq tushunib yetdim, his qildim. Sababi ota-ona o'zini boshidan o'tkazgan qiyinchiliklar farzandiga ham farzandini ham boshiga kelishini xohlamas ekan yoki bo'lmasam qaysidir mashaqqatlardan farzandi ham o'tishini istamas ekan. Uni qaysidir ma'noda ayagani uchun, asramoqchi bo'lgani uchun ham istamas ekan shu sohani tanlashini. Shuning uchun ham ota-onam xohlashmagan shekilli. Lekin aksi bo'ldi, men ham san'at yo'lini tanladim qaysidir bir ma'noda, baribir san'atni bir yo'nalishi bizniki ham. Ukam Otabek Rustamov ham san'at yo'lini tanladi. Birgina singlim Dilorom u tibbiyot sohasini tanladi. Bolalar nevropatologi. Onajonim ham mana Gulnora Rustamova shu muqimiy teatrda mehnat qildilar 30 yildan oshiq. Hozir nafaqadalar. Har bir chiqishimni, har bir o'sha ko'rsatuvimni alohida e'tibor bilan hali-haligacha tomosha qilib, o'zlarini fikrlarini albatta qo'ng'iroq qilib aytadilar. Asosan tanqidiy bo'lsa kerak. Asosan tanqidiy. Tanqidlar faoliyatimni endi boshlagan paytimda juda ko'p bo'lardi. Chiqqan payt, voy, juda ham yaxshi chiqibsiz.
bo'lasan. Lekin juda ham hammasi chiroyli deb meni televideniyada hamma maqtardi. Ba'zi paytda ustozim Rano Jo'rayevaga o'xshatgan rejissyorlar ham bo'lardi. Yosh katta rejissyorlarimiz Rano bilan ham kelgan paytda xuddi sendek edi. Ustozingga o'xshabsan, yo'llarini bersin deb duo qilishardi keyin. Ucha borardim uyga xursand bo'lib, ajon bugun meni hammaligi maqtashdi. Mana shunaqa qilman. Men ham ko'rdim. Hech ham naqa bo'lgani yo'q. Men osmondan tap-tap yerga tushirib qo'yardilar. Yo'q, hech naqa qildimmi deb keyin ajonimni jon quloq bo'lib eshitardim butun vujudim bilan keyin. O'rinli edimi tanqidlar? O'rinli edi. O'rinli, asosli, hayron qoladigan darajada 100% hammasi o'rinli. Hech qachon voy, nega unaqa deysiz, mana unaqa bo'ldi-ku deya olmaganman. Ichimda ham ayta olmaganman, chunki haq bo'lib chiqqanlar har doim. Rahmatli dadam Nasriddin Rustamov, ular ham Muqimiy teatrida ishlaganlar 30 yildan ortiq va bevaqt olamdan o'tdilar. Ular ham odamlar ham juda ham men bilan faxrlanardilar. Bundagi hamma iste'dod, bundagi hamma yutuq meni farzandim bo'lganligi sababli yetirdilar. Erkalardilar. Biroq marta ota bo'lib qattiq gapirganlarni esla olmayman. Doim ko'nglimizga qarardilar. Keyin o'zlari nima desam ekan, o'sha san'atni o'ziga xos bo'lgan bir nuanslaridan tushuntirish berardilar, qandaydir bir ma'lumotlar berardilar. Biror narsadan juda ham tez ta'sirlanaman va ko'nglimga juda ham yaqin olaman. Albatta endi ota-ona farzandini, fe'l-atvorini, xarakterini juda ham yaxshi bilishganligi uchun dadam mana shunaqa bir voqeliklarga duch kelib, ta'sirlanib, dilim og'rib qolmasligi uchun meni oldindan shu narsaga tayyorlashga harakat qilardilar. Ikkinchi kursni qishki ta'tilga chiqqan paytimizda Mehrobdan chayon video filmi tomoshabinlar e'tiboriga havola etilgan. Aynan qishki ta'til vaqtimizga to'g'ri keldi efir kunlari, ya'ni 15 kun ta'til bo'lgan bo'lsa, 15 kun o'sha 15 seriyali Mehrobdan chayon video film efirga havola etildi. Men ketyapman, uchib ketyapman institutga. Hozir hamma ko'rgan kursdoshlarim, dugonalarim, do'stlarim meni tabriklashadi desam, ishonasizmi? Institut bo'yicha hech kim meni tabriklamadi. Bitta bizdan bir kurs avval o'qib kelayotgan Rixstilla Abdullayev, hozir hamkasbim, Rixstilla tabrikladi. Biz Rixstilla bilan umuman salomaligimiz ham yo'qda bo'lmasa, lekin shu yigit to'xtatib, Dildora, men sizni ko'rdim video filmda, juda ham chiroyli ijro etibsiz deb chiqilib, o'zini tilaklarini bildirib meni tabrikladi. Lekin na biror bir yaqin dugonam, na bir kursdoshim, hech kim men o'zimni ko'nglimga yaqin olgan insonlarim meni tabriklashmadi. G'alati bo'lib qoldim. Xafa bo'lishimni ham bilmayman. O'kishimni ham bilmayman, lekin juda ham g'alati ahvolga tushib qoldim. Qanaqadir shu g'alatilik nimasida uyga qaytdim keyin. Dadam rahmatli kutib oldilar, xo'sh, nima deyishdi o'rtoqlaring, seni tabriklashdimi dedilar. Keyin yo'q, dedi, nimagadir meni hech kim tabriklamadi desam, san'at olamiga xush kelibsan qizim dedilar. Va aynan ushbu film sizni dublyajga olib keladi va dublyaj sizni o'ziga maftun etadi. Lekin dastavval dublyajda ishlayman deb aytishga biroz uyalgansiz. Nima uchun? Dublyajga kirishim ham juda ham qiziq bo'lgan shu Mehrobdan chayon sababli. Va yana uyatchiligim bir yillik meni vaqtimni o'g'irlab qo'ygan, chunki bir yil mobaynida kelib dublyaj xonasiga kiraman desam, endi rejissyorlarimiz, erkak aktyorlarimiz o'tirganligida uyalib kira olmasdan qaytib ketaverardim. Bir yil vaqtim shunaqa o'tgan. Kelaman, kira olmayman, qaytib ketaman. Keyinchalik shu kirdim, meni qabul qilishdi, o'rgatishdi, ish faoliyatimni boshladim. Kimlardir ko'p taniqli aktyorlarimiz avval boshda meni yaxshi qabul qilishmagan ekan. Endi aytib berishadi buni. Ichariki o'sha paytda nima qilarkan Dildora kelib dublyajda qatnashib, yaxshi diktor bo'lsa, o'rnini topgan bo'lsa, nima keragi bor ekan bu qizga o'zini qiynab deb aytardik. Lekin men oradan shuncha yil o'tib, insonni xohishi va qilingan to'g'ri mehnat qanaqa yutuqlarga olib kelishini siz o'zingizning misolingizda isbotlab berdingiz bizga deb, hozir endi duo qilib men bilan faxrlanishadi. Sevgan yigitim bormi? Bu yog'ini endi ko'ramiz-da. Kechki ovqatga taklif qiling. Nima? Hozirgi kunda siz nafaqat milliy, balki xorij teleseriallariga ham ovoz berasiz. Shunday holatlar bo'lganmi sizni qiynayotgan, o'ylantirayotgan biror bir masalaga aynan dublyaj jarayonida javob topganligingiz? Bo'ladi. Serial bu bitta voqelikni filmga o'xshab ko'rsatib bermaydi-ku. Bevosita ular bilan shu mayda ikir-chikirlarga to'lib toshgan o'sha maishiy ularni hayotiga kirasiz. Misol uchun o'zimga o'xshab ham oilada ham ishda o'z o'rnini topishga harakat qilib, ikkalasini ham baravar olib borishga harakat qilib, shu bilan birgalikda o'zini bir
ruhiy kechinmalarini boshqara olmay qiyin vaziyatga tushib qolayotgan jihatlar, mana shu narsalarni hammasini ko'rib o'zimni ko'rayotgandek bo'lardim va film oxirida bir yechimi topilganda men ham o'zim uchun shu yechimni olardim. O'z bolaligimdan odatim bordi. Erta kitob o'qidimmi, shu erta kitob oxiridan kelib chiqib, bitta yakuni o'zimga xulosa qilish o'rganardim. Bilasizmi, mashhur ssenarist, rejissyor Oliver Stone ijod mahsulotimizni go'zal va betakror qilishga harakat qilganligimiz kabi, kundalik hayotimizni ham san'at asariga tenglashtirishimiz darkor deb aytgan. Hayotingizni go'zal lahzalar bilan boyitishga oilangizda kim ko'proq hissa qo'shadi? Siz yoki turmush o'rtog'ingiz? Men. Ko'proq men hissa qo'shaman, chunki misol uchun bu oddiy taom tayyorlashda bo'lishi mumkin, yoki an'anaviy ravishda shu oilaviy bo'lib o'tirib ovqatlanish jarayonida bo'lishi mumkin. Stolni qanday bir dasturxon tuzash, bezash ishlari bo'lishi mumkin. Kiyinishda bo'lishi mumkin. Farzandlar bilan qandaydir mashg'ulotlarda olib borishda bo'lishi mumkin. Ularni tarbiyasida bo'lishi mumkin. Ha, hammasi shu oilaviy jarayonni nima qamrab olsa, shuni har bittasini chiroyli qilib olib borishga harakat qilaman. Aytgancha, turmush o'rtog'ingiz qanday kasbingiz? Turmush o'rtog'im ham san'at sohasi vakili. Ular shu maqom ansamblida xonanda bo'lib ishlaydilar. Konsertlarga borib turasizmi? Konsertlarga borib turaman. Yoki konsert dasturlarini olib borasiz? Ba'zida bo'ladi. Qaysidir konsertlarda birgalikda ishlaymiz. Shu davlat tadbirlarida ham birgalikda ishlaymiz. Turmush o'rtog'imni e'lon qilaman. Shunda ustozlarimiz, rejissyorlarimiz kulib, boshqacha mehr bilan e'lon qilyapsan deb qo'yishadi. Tashqariga chiqish uchun pardozga qancha vaqt sarflaysiz? Yarim soat. Ish faoliyatingiz sababli nimadan mahrumsiz? Istagan vaqtimda do'stlarim bilan ko'risha olmayman va ular yig'ilishgan paytda men bora olmayman. Qarindoshlar bilan ham xuddi shunaqa. Turmush o'rtog'ingizning qanday xususiyatlaridan g'ururlanasiz? To'g'ri so'zliklaridan. Oila a'zolaringiz siz tayyorlagan qaysi taomni ko'proq yoqtirishadi? Pizza va palov. Nima borasida erinchoqsiz? O'zimga kelgan masalalarga erinchoqman. Yoqtirgan mashg'ulotingiz? Kitob o'qish. Hayotdagi shioringiz? O'zligimga va vijdonimga sodiq qolish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni, latofatli suxandon, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Dildora Rustamova. Bilasizmi, sayohatlar ham hayotimizni unutilmas lahzalar bilan boyitadi. Xabarim bor, sayohatlaringiz asosan ish yuzasidan bo'lgan, lekin Tailandga onangiz bilan birgalikda borgansiz. Birgalikda dam olish qarori kimdan chiqqan? Ikkalamizdan ham chiqdi. Ishxonadan mana sayohatlarga chiqqan paytimizda, ya'ni shu ish safarlarga chiqqan paytimizda, chet elda yurgan paytlarimda niyat qilardim, ota-onamni ham olib kelsam, yurt kezdirsam, ular dunyo ko'rishsa, dam olishsa. To'g'ri, odamlarni chet el sayohatlariga olib chiqish imkoniyati bo'lmadi, lekin onamlarni chet ellarga safarlarga olib chiqish imkoniyati bo'lyapti. Men bundan juda ham o'zimni baxtli deb his qilaman. Tailandga yaqinda borib keldik. Tropik mamlakatlari sarguzashtlarga boy hisoblanadi. Siz esa ushbu sayohatdan nimalarni eslay olasiz? Biz bundan biroz chegaralandik, chunki endi men ko'proq onamni xohishlariga qarab turib dam olish rejasini tuzdik, ko'proq shaharni o'zini aylandik, o'sha tarixiy joylarga bordik. Lekin misol uchun bitta xiramiga boramiz desak, ehtiyot bo'linglar, juda ham maymunlar ko'p deyishdi. Maymunlarda men o'zim qo'rqaman, keyin bormadik. Keyin fillar bilan sayohat bor ekan, o'tda yana ilonlar, timsohlar bilan ham nimalar bor deyishdi. Undan ham qo'rqdim, lekin Tailandga ketgunimcha o'ziga xos bo'lgan, juda ham siz aytganingizdek, nima desam ekanligi, sarguzasht ishqibozida bo'lganlar aynan boradigan bir o'lka ekan o'zi. Gapirib berishganda yuragim orqaga tortib ketdi. Aytdim, yo'q, unaqa sayohatlarga chiqmayman. Menga shu toza havo, suv bo'lsin. Dam olib, onam bilan suhbatlashib, maza qilib, ona bola dam olib kelamiz. Va xuddi shunaqa ko'ynimizdagidek dam olib keldik. Yaqinda bir suhbatimizda men umuman ta'tilsiz ishlayapman deb aytdingiz. Bu televideniyada yangi islohotlar bo'layotganligi sabablimi?
Qaysidir ma'noda, ha. Hozirgi kunda suxandonlarga qanday talablar qo'yilyapti? Hozir ko'proq ko'rsatuvlarni jonliroq olib borishni so'rashyapti va albatta shu ko'rsatuvda nafaqat boshlovchi sifatida, balki shu ko'rsatuvga agar kerak bo'lsa muallif sifatida ham, muharrir sifatida ham ishlash talab etilyapti. Munosabat. Munosabat bilish albatta, chunki ko'pchilik o'ylashi mumkinki, ha, diktor faqatgina tayyor matnni o'qib beradi. Yo'q. Baribir munosabat bo'lish kerak. Biz baribir shu oddiy matnni o'qigan paytlarimizda ham hozir unaqa emas albatta, chunki o'zimiz ham hozir mana o'zimiz yozyapmiz matnlarimiz, o'zimiz olib boryapmiz ko'rsatuvni. O'sha o'qigan paytimizda ham bevosita o'sha muharrir, muallif bilan birgalikda o'tirib, o'zimizni masalan men o'zimni olib borish yo'nalishimga moslab tekstni o'zgartirardik. Yoki men bu gapini mana qanday deb yozilgan ekan, men hali yoshman, farzandlarimiz degan so'zlarni men ayta olmayman. Keling shuni masalan nimalar tengdoshlarimiz deb aytay yoki yosh yigit-qizlarimiz deb aytay, agar mana tengdoshlarimiz deyish mumkin bo'lmasa deb shu ma'noda masalan kichkina nyanslarga ham e'tibor berib, matnimizni o'zgartirib, o'zimizga moslab olardik. Ya'ni demoqchimanki, ijodiy muloqot doim bo'lib kelgan. Umid qilamanki, yangi islohotlar sizning yangi qirralaringizni ham kashf qilib, o'z mualliflik dasturlaringizni ham xalq e'tiboriga havola etasiz. Mualliflik dasturlarimni havola etganman bir vaqtlar, lekin bilasizmi, juda qiynalib qolganman. Gapingizni bo'lganim uchun uzr. Hammasini baribir olib borish baribir qiyin-ku, shuning uchun o'sha mualliflik dasturlarim ham tomoshabinga manzur bo'lgan, lekin ko'p men ko'rsatmoqchi bo'lgan, aytmoqchi bo'lgan gaplarim montaj jarayonida olib tashlanganini ko'rib, xafa bo'lib ketganman. Shuncha mehnatimni kichkina bir zarrasigina efirga berilyapti deb, shundan keyin o'zimni suxandonligim dublyaj shu konsert dasturlari bilan cheklangani ma'qul ekan degan xulosaga kelganim. Balki siz aytganingizdek kelajakda bo'lib qolar. O'zim ham umid qilaman. Eldoraxon, go'zal va samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbat sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizga ham katta rahmat, taklif uchun, qiziqarli suhbat va ajoyib savollar uchun. Rahmat.